Nexia 2. Yeri 2013 yıl. Donus 1.6 motor. Super Basecamp Sanir. 58 milyon değil yaptı. Ana salonu süper. Metan koyulgen. 128 bin kilometr probeg yürgen. Salon. Ana orta salon. Balonlar ham yangiday turibdi. Yani 58 milyon yana savdolashsa bo'ladi bemalol. Kraskasi toza, petnolari yo'q, faqat mana shu old eshigida vakuum joyi bor ekan. Kirib qolgan, chiqarilgan. Nomeringiz aytib o'ring aka. 99lik 668 29 78. Nexia 2. Yıl 2009 yıl. Donus motor. Super Basecamp Sanir. 50 milyon değil yaptı. Metanı bor. Rangi kora. Hoş. Ana temir balon 100 talik. Metanı. Lapaska bor. Balonni ko'ramiz. Salon. Salon super. Mingdan oshiq yurgan probek halol ekan, qaytarilmagan deyapti. Kraska petnolar bormi? Kapotda bor. Kapotda petno bor bo'ldi. Qolgani toza. 50 million savdolasa bo'ladi, kelishtirib beramiz. Leasing naqa variant var mı yok fakat naqt mı? Naqt ya. Fakat naqt ya. Telefon numarası da etin. 99'lik. 528. 528. 95. Ne için? 49.95. 49.95. Gentra ok 90 milyonsun. Bilmiyorum abi 2016 yılıyla. Basecamp Sanir birinci pozisyon iken Euro variant. Balon yangi. Maşın toza maşın. Daiwa. Salonu görəmiz. Salon. Qilingan mablag'lar. Chexol qilingan. Mana pataloglar koza qilingan ekan. Talonkalar. Probegi qancha ekan? 87 ming yurgan.
90 milyon deyilyapti. Yani kelishsa bo'ladi, savdolasa bo'ladi. Toza mashin. Benzinda. Toza minilgan mashin. Telefoningizni aytaman. Nomeringiz 97lik 536 37 06 Oq Cobalt 2014 yil ekan. 80 million deyilyapti. Savdolasi bo'ladi. Mana baloni. Orqa stoplar almashtirilgan chiroyli qilib. Salom, super salom. Avtomat korobka ekan. Saksan turmin kilometr probeg yurgan. Haydashga zo'r qilingan mashin. Bir qo'l mashin haydalgan ekan. Savdolasi bo'ladi, kelishtiraman. Probegi necha ekan? 84 ming. Kraskasi bormi? Kirillota kraska bor ekan. Olgan joyda. Aka faqat naqdmi yo variant qilsa bo'ladi? Naqd. Telefon nomeringizni aytib berasiz. Sizning nomeringizni qo'ying, mening nomerimni yozib qo'ying. Bo'ldi, shuna qilamiz. Nexia 2 sotiladi. Yili 2009-yil, super konditsioner, Sonus tramblar ekan. 55 million deyilyapti, yana savdolasi bo'ladi. Salom super. Mayli halol chiqib bo'lib turingan. Benzin ekan. Bir yüz öttüz bir min kilometre yürgen. Aka bu kraska petnolar var mı? Nerede? Bitta eshik krilosiga kraska bor. Ustiga. Faqat naqd sotasizmi yoki variant qilsa bo'ladimi? Naqd. Nomeringizni ayting. 97lik 550 93 39. Bu Nexia 2 yili 2008-yil. Super konditsioner. Metan istaligi. İstalik metanı var. Mana. Metanı istalik temir balon ekan. Zapaskasi ham joyida turibdi. Baloni. Super salon. Bu ham chiqib pol qilingan. Qo'sh bu mana ko'radigan bo'lsak salon. Bir yuz o'ttiz ikki ming kilometr yurgan.
172000 kilometr yurgan. 60 milyon deyilyapti. Unga ham nomerat borasiz. Boshqa qaysi nomerda? Qayta bo'lsangiz, 97lik 550 93 Nexia 2, rangi qizil. Yili 2010 yil, super 1.6 motor, Rostov Nexia ekan. 15 bo'lsin, shu shartlarni aytasiz, 15 bo'lsin. Şimdi balon kıramız. Balon yangi. Havlat yaxshi. Salon. Salon super. Görünüşü 176000 kilometr yurgan probek. $45 million yana savdolasa bo'ladi, kelishtirib beradi. Mejikar pulti bor. Metan nechtalik ekan? Eşik bilen kriloda kreskası bor. Fakat nakt mı yok? Lizin kısa bilen mi? Var ya. Fakat nakt da. Telefon nömeri zaten. 90'lik. 520. 70. 5 para bir kovul satıladı. Yili. May ayda çıkan iken. 2020. İkinci pozisyon. Salafan masum. 30 kilometr yurgan. Shuni salondan chiqarib olib kelib qo'yibdi mana. Tayyor. Mana baloni yangi turibdi. Salon, mana super salon. Mana 31 kilometr. Ha? Bu ko'rib qana aka. Ikkinchi pozitsiya 110 million deyilyapti, yana savdolasa bo'ladi. Aka, buni faqat naqdmi yo undaqa variantsa bo'ladi? Telefon nomeringiz ayting. 679 kodi bilan. 99'lik 679 73 05 bor ekan. Yili 2019 ekan. Metani bor. İkinci pozisyon. Ana oq rangi. Balonlari mana yangi. Temir metan. Zapas gazı joyida turibdi. Yangi mashinada hech qanaqa bir naqasi yo'q. Ortiqcha. Saloni super, chihol qilingan. $17000 kilometr probeg yurgan. Lekin mana shu yaxshi ekan. Menga yoqdi. $5 million so'm yana savdolasa bo'ladi. Hozir
Fakat naqd mi yo variantsiz bo'ladim? Naqd. Telefon nomeringiz to'g'ri. 99lik 422 91 Damas bor ekan, yili 2019-yil. Yangi Damas, 18000 km yurgan. 78 million deyilyapti, yana savdolashsa bo'ladi. Mana salon. 18700 yurgan kilometr. Maşın toza maşın. Yangi, chiqol qilingan. Patologlar gacha qilingan. Gaz qo'yilganmi aka? Metana. Naqd sotasmi yo lizingdagi variant qilsa bo'ladimi? Variant ham o'ynayapmiz. Variant ham bo'ladi. Telefon nomeringizni aytvering aka. 99lik 711 67 Viva bor ekan. Chiqilgan. Yili 88-yil. Yillik 5 milyon deyilyapti. Benzin ekan, benzinde yuradi. Sonra gaz qo'yilmagan umuman. Mana orqalar. Salon. Maşın salon. Maşın turgan maşın. Bu 177000 o'zini masalan probega. Mana bitta, ikkita, uchta. Qayerda ko'rgansizlar bunaqa? Mana knopkalar o'ynanuvchi yopadi. Hozir chi kursi. Sirenalar kosha mana. Legrovka bo'ladi. Buni aka naqd sotasmi yo variantsiz bo'ladimi? Faqat naqdda. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 597. 597. 7560. 7560-11 bor ekan, u ham chiqilgan. Mana motor, motor 03 motor ekan. Rashim salon. Mana kinopkaligi oyni ko'tarib tushirgich. Salon zalatoy. Yaxshi qilingan o'sha. Qiziqadiganlarga zo'r. Bir tane mi var ekan?
25 milyon değil yaptı. Yeli 85. yıl. Yani sağdolası böyle adı. Kayadı maşını mı? Çin. Den aldık ya. Bu fakat nakit mi yok? Varantısı böyle adı mı? İki oge meni yaramız. Varantıya mı yaramız? Ne yap bunu? Numara 99'lik 670 72 16. Yanıpta numara 99'lik 376 75 05. Ana 11 var ekan. Hemen esası almışken yani yangi qilingan mana. Motor. Qayerda mashina ekan? Yili 81-yil, lekin mana bular ichi polni almışken. Yangi qo'yilgan, detallarigacha bor. Diskga balon. Mana temir balon. Salon kalonkalar gecha chol qilingan. Bismillah. Mana salon lul ko'rishlar mumkin, mana soati bor ekan. Mejgar qo'yilgan. Video naблюдение hammasi bor. Video registrator. Mana motorlar. Motor yangi qo'yilgan ekan, dokumentlarni to'g'ri beradi. Aka, bu faqat naqdmi yo variantsiya bo'ladi? Naqd endi qabul 2-3 million qolsa. Telefon nomeringiz aytaver. 99'lik 774 774 0903 0903.